Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ogohlantiradi. Pullaringiz omon qolishi uchun tavsiyalarimizga e'tibor bering. Notanish odamlardan kelgan oson pul va va'dalarga doim shubha bilan qarang. Sizga davlat tomonidan pul ajratildi, havola orqali o'ting va pullarni oling degan aldovlarga ishonmang. Diqqat qiling, eng asosiy qoida: hech kimga va hech qachon SMS orqali kelgan kodlarni aytmang. Bank plastik kartangizga sodda parollarni o'rnatmang. Firibgarlar odamlarning ishonchiga kirib, ularni aldashni juda yaxshi bilishadi. Shuning uchun ozgina vaqtingizni sarflab, o'zingizni turli muammolardan himoyalang.